Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib turganlar. Bemorimiz Nozimjon Tolipov, ko'pchilikka tanish. Operatorlik sohasida ishlaydilar, klinikada. Akamizning bosh og'riqlari, yuqori qon bosimi, davleniya, charchoqlar bezovta qilardi. Bu bemorimizga, akamizga hijoma amaliyotini bitta kursini qildik. Endi bizning taklifimizga binoan yana zuluk muolajasini olyaptilar. Xudo xohlasa bu zuluklarimiz bo'ladigan foydasi qon aylanish sistemasiga juda ham yaxshi ta'sir qiladi zuluk. Ya'ni o'zidagi 100 dan ortiq fermentlar qon tomiriga kirib, qon bilan birgalikda aralashgandan keyin qon suyulishi, qon tomirlarining faoliyati yaxshilanishi, odamda uyqusida, asab faoliyatida o'zgarishlar, ijobiy o'zgarishlar kuzatiladi. Yuqori qon bosimi albatta o'z normasiga keladi. Zuluk amaliyoti juda ham uzoq yillardan beri foydalanib kelinadi. Buni effekti, natijasi juda ham kuchli. Xudo xohlasa Nozim akamga ham inshaalloh yaxshi ta'sir qiladi. Yana keyingi seanslarimiz bor, ularni ham taklif qildik. Ya'ni o'sha bel qismida oyoqlarda ham to'chkalari bor, ularga ham inshaalloh qo'yamiz. Bugungi to'chkalarimiz shu: ko'z faoliyatini yaxshilagani, ko'z nurini yaxshilagani. Albatta, operatorlarga ko'z nuri juda ham yaxshi kerak bo'ladi. Eng asosiy muhim bo'lgan bir nonlari. Bo'yin qismida bo'yin qotishiga, buni kamerani oldin bo'ynida ko'tarishgan. O'shani asoratlari qolib ketgan. Bosh Umarbek, qo'lingizlar ko'rmasin. Hozir shunaqangi o'zim yengil his qilyapman, shunaqa mazza qilyapman, lekin boshida ozgina bundoq ishlaganda sal achishganday bo'ldi. Hozir umuman shunaqa haligi nima deydi, priyatni bir anaqaga aylandi. Odam mazza qilyapti. Judayam kattakon rahmat, qo'lingizlar ko'rmasin. Boshqalarga ham tavsiya qilaman, yechdi ko'p anaqa analiz topshiring, ani dorini iching, boshqa narsa deyishdiki, qadrdonlarim aytishdiki, hijoma zuluk eng yaxshi variant deyishdi. O'shanga man Umarbek o'zimni qadrdonim, postoyanniy bu narsa shu Umarbekka yugurib kelaman. Yaxshiyam boringizga shukur, rahmat kattakon. Endi tavsiya o'laroq hozirgi kunda Ramazon oyida turibmiz. Go'zal bir oy. Bu Ramazon oyi musulmonlarga, mu'minlarga bir rahmat oyi. Barchani bu Ramazon oyi bilan tabriklayman. Hammani qilayotgan ibodatlariga quvvat, sabr toqat tilayman. Albatta, buni ajrini Alloh taolodan hammalaringizga so'rab duo qilaman. Endi o'zimizga kichik reklamamizni shu yerga qo'shib yuboramiz. Ramazonda hijoma zuluk muolajasini olsa bo'ladimi? Roza ochilmaydimi degan savol bo'ladi. Albatta, bu ma'lumotlar bor. Zaruriyat bo'lsa, bu zikr ahlidan so'ranga ham kirib turib, o'sha programmaga kirib, zuluk hijoma haqida o'sha berilgan savollarni tanishib chiqishingiz mumkin. Ya'ni dalil so'ruvchi insonlarga. Qon olishlik bilan roza ochilmaydi. Eng afzal hijoma amaliyoti bu ochlikda qilingan. Mana 3 kun bo'lgan bo'lsa, kelyapturgan bemorlarda ko'pi roza holatda kelishyapti-da. Bu oldin ham bilganmiz, bu holatda Ramazonda qilingan hijoma zuluk amaliyotini natijasi juda ham zo'r bo'ladi. Sabab biz ovqat iste'mol qilganimizdan keyin ovqat hazm qilish jarayonida ham qon ichlarga ketadi. Ya'ni qonimiz transport bu. O'sha ovqatdagi maydalangan moddalarni qon tomirlari orqali butun tana hujayralariga yetkazib berish uchun qon ham ishtirok etadi. Endi biz niyat qilganmiz, roza tutganmiz, ahliy qilganmiz. Oshqozonimiz tabiiy holatda bo'sh bo'ladi. Fermentlar, o'sha ovqatlar hazm bo'lib ketgan bo'ladi. Ya'ni qon dam olib turibdi. Oddiy qilib aytganda, qon hech qanaqa bir funksiyani hozircha bajarib turmayapti. Bajarsa ham juda ham sus holatda bajaryapti. Bu holatda o'sha toksinlarda, xitlarda, kapillarlarda ko'proq yig'ilishligi, limfa suyuqligini dimlanishligi, limfa drenaj qilishlikka muhtojlik bo'lib qoladi. Bunda biz hijoma zuluk amaliyotini qo'llasak, biz tanada xuddiki eng muhim paytda
tırnağımızdaki aşıkçasını agendeyi halet buradır. En mühim vaziyet bu. Roza paytda hijoma zulik amaliyotiga hamma tavsiya qilaman. Juda ham yaxshi bo'ladi. Osiyalar taningizga juda foydasi ko'p bo'ladi.